Mirrahmat Quruqiy degan alloma chiqqan hozir, Amerikada yashaydi. Oxirgi zamonni allomalaridan Mirrahmat Quruqiy. Bu kishi ajoyib fatvolarni beribdi safar namozi haqida. Eshitib bir kun kuldik o'zi ham. Bu o'zini kim deb o'ylaydi shu bolada? Ulamolarimizda Abu Hanifa, ya'ni Imom Azam mazhabida juda qattiq o'lganlar. U kishi safarda namoz o'qimagan, ya'ni qasr qilib namoz o'qimagan odamni hatto Abu Yusuf yoki Ali Qori kabi u kishini shogirdlari gunohkor bo'ladi deyishgan. Astag'firulloh. Abu Hanifa radhiyallohu anhuni Abu Yusuf bilan Ali Qori degan shogirdlari bor ekan. Mirrahmat Quruqiy degan hazratlari bugun shu haqida xabar tarqatibdilar. Ali Qori hijriy 1046-dami? Shunaqa atrofda. 1000-chi yildan keyin tug'ilganlar, ya'ni Abu Hanifa bo'lsa 80-chi hijriyda tug'ilganlar. Orada 1000 yil bor. 40 yil kam 1000 yil bor. Qanaqasiga Ali Qori Abu Hanifani shogirdi bo'ladi. Abu Yusuf shogirdlari to'g'ri. U Imom Muhammadni Ali Qori deb yubordi shekilli. Endi mayli ismlarda adashib qolishlik bordir, hammamizda ham bor. Men bir shiyalarni o'shunaqangi ular ham oxirgi zamon allomasida shiyalarda ham shunaqa shunga o'xshagan ta'assub bor. Shu Mirrahmat Quruqiyga o'xshaganlarni mutaassibligi bor. U aytayaptiki, Imom Buxoriyni tanqid qilyapti. Imom Buxoriy o'zining ustozlari ishonchli bo'lmagan, ishonchli odamlardan rivoyat qilmagan. Imom Buxoriy sunniylarni asosiy hadis manbasi hisoblanadi. Uning ustozlaridan masalan Ibn Hajarga o'xshagan zotlar tanqidga uchragan, unda deyapti. Vaholanki Ibn Hajar Buxoriyni ustozi bo'lmaydi u. Shorih Buxoriydan keyin o'tgan. Xuddi shunaqa bo'pti, xullas Ali Qori Abu Hanifani shogirdi debdi. Mayli, ismda adashgandir deymiz, lekin davomida shunday gaplarni gapiryaptiki. Bu gaplar ba'zi birodarlarning namozlarini botil qilib qo'yishligiga fatvo beryapti. Masalan, namozni jamlash, sunnat namozlarini o'qish, o'qimaslik. Shu masalalarga o'zini shunday fikrlarini bildiryapti. Ya'ni namozni jam qilishlikda hadislar kelgan, to'g'ri. Jam qilishlik ma'nosidagi hadislar bor. Hanafiylar aytadiki, masalan, Haskafiyni Ad-Durrul Muxtor degan kitoblari bor. Ana shu kitobda aytadilarki, jam qilishlik to'g'risidagi hadislarning barchasi ta'vil qilinadi degan. Ta'vil degani uni ma'nosi haj bilan o'sha Muzdalifa bilan Arafotga tegishli deyiladi yoki vaqtini jam qilinmaydi. Fe'lan jam qilinadi. Fe'lan jam qilish qanaqa bo'ladi desa, peshin namozini oxirgi vaqtiga olib boriladi. Peshin namozi chiqishiga bir 5 minut qolganda peshinni farzini o'qib olinadi-da 2 rakatni. O'qib bo'lganingizdan keyin asr kiradi. Asrni vaqti kiradi, ya'ni nima bo'ladi? Asrni birinchi vaqtida, peshinni oxirgi vaqtida o'qigan bo'ladi. Mabodo jamlanadigan bo'lsa, aynan shu tariqa haqida ulamolar, Hanafiylar ijozat bergan. Lekin bu peshinni vaqtida asrni o'qib olasiz, deyapti. Bu nima degani? Asr vaqti kirmasdan turib asrni o'qib olsangiz bo'ladi, deyapti. Bu Qur'oni Karimdagi oyatga mutlaqo zid. Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda inna solata kanat alal mu'minina kitoban mawquta degan. Namoz mu'minlar uchun vaqti belgilangan namoz. Farz, maktuba. Farz namozlari vaqti belgilangan. Vaqtidan oldin o'qilsa namoz namoz bo'lmaydi. Endi vaqtidan chiqarib o'qilsa harom bo'ladi. Ya'ni qazo qilish harom shariatda. U nima deyapti? Asr vaqtida peshinni o'qib olaverasiz, deyapti. Ya'ni asr vaqti kirishi bilan peshin qazo bo'ladi. Yangi namoz o'qigan odamlarni Mirrahmat Quruqiy janoblari, hazratlari shunaqa qilib aldayaptilar. Ya'ni bu ham o'zi namozlarini shunaqa qilib yurgan bo'lsa, namozlari pachaq bo'pti demak. Vaqtidan oldin o'qib,
vaqtidan keyin o'qisa, oldidan o'qisa namoz namoz emas, keyin o'qisa harom amal qilgan bo'ladi. Qazo qilib o'qigan bo'ladi. Safardagi odamlarga ham tegishli shu. Biz Hanafilar al-jam'u fi'lan la vaqtan deydi. Fe'li jam qilishlikka ijozat bor, vaqtni jamlab bo'lmaydi. Undan keyin yana bir qancha jumlalarni gapirgan, nima debdi? Makruhu tanzihi degan gap bor-da shariatda. U nima debdi? Makruhu tanzili debdi. Makruhu tanzili yangi istilohlar yozyapti bizni oxirgi zamon allomalarimizdan Mir Rahmat Quruqiy. Bu yaxshi zo'r inson chiqqan shu kishi bir eshitib haligi kayfiyat ko'tarib oladigan gaplarni gapiribdilar. Trak minar deganda bu endi Amerikada o'sha Amerikaga soliq to'laydi. Bu o'shalarni xizmatini qilib yurgan makruhu tanzili birodarlarimizdan astagfirullah. Xullas yangi namozni o'qiyotgan, Yevropada yashayaptimi, Amerikada yashayaptimi birodarlar, bu Mir Rahmat Quruqiyga o'xshagan oxirgi zamon allomalar qo'shtirma ichidagi fatvolaridan ehtiyot bo'linglar. Namozingizni qazo qilishga fatvo beryapti. Payg'ambar alayhi salatu vasallam aytadilarki, ajra'ukum alal futiya, ajra'ukum alal nar. Kim fatvoga jur'atli bo'lsa, jahannamga jur'atli deganlar. Odamlarning namozini, ibodatini botil qilishlik uchun fatvo beryapti. Ilm yo'q. Al-Qori Abu Hanifaning shogirdi deyapti. Shunaqa saviyadagi odam. Makruhu tanzihini makruhu tanzili deyapti. Shu arabcha gapirsam, meni odamlar arabiy matni bor deb o'yladi desa kerak-da. Jim tursa shular aqlli ko'rinadi. Jim turgani yaxshi edi. Gapirsa bilib qoladi odamlar kimligini. Shuning uchun birodarlar, o'sha yangi namoz o'qiganlar buni ham tarqatib birodarlarga iltimos qilamiz, tarqatish kerak. Namozingizni bunday odamlarni noto'g'ri fatvolariga, jur'atli fatvolariga qurbon qilib qo'ymang. Namoz bu jiddiy ibodat hisoblanadi. Uni o'z vaqtida o'qish kerak. Va qazo qilish harom. Vaqtidan oldin o'qilgan namoz bo'lmaydi. Endi Shofiy mazhabidaman desa, Shofiy mazhabida u mazhab masalasi biroz ya'ni tafsilot talab qiladigan ish. Xohlagan odam xohlagan gapini gapiraveradigan masala emas bu. Albatta Hanafiy mazhabi, o'zbek zabonlarining aksariyati Hanafiy. Va ta'lim olishlik imkoniyati ham Hanafiylikka imkoniyati bor. Bundan boshqa gapni gapirish faqat ixtilof olib chiqadi. O'zbek musulmonlarining ichida agar Hanbali mazhabining, Shofiy mazhabining amaliyotini olib kiraman desangiz, ixtilof chiqadi. Ummat ixtilof chiqarishlik bilan bir-birini quvvatini sindiradi xolos. Vojib bo'ladi bitta mazhabda yurishlik biz omi bo'lganligimiz uchun. Ummat o'laroq bitta mazhabga amal qilaverish kerak. Hanafiylarning ham bir qancha ya'ni dalillarining asoslari, quvvatlari bor. Ya'ni bir qancha deganim qanaqa ma'noda? Bu Hanafiylar ham faqat shaxsiy fikriga suyangan odamlar emas. Hammasini o'zini dalili, usuli, asosi bor. Bir qancha gaplari bor edi, endi qo'yib berib o'tirmadim. Ikkinchi munosabatimiz shu edi. Qasr namozi to'g'risida, safar namozi to'g'risida, to'g'ri Hanafiylarda vojib qasr qilib o'qishlik. Agar qasr namozini butun qilib o'qisa gunohkor bo'ladi. Gunohkor bo'lishining sababi nima desa, ulamolar aytadiki, keyingi 2 rakat nafilga o'tadi. 4 rakatli namozlarning keyingi 2 rakati nafilga o'tadi. U nafil avzu bismillah sanosiz boshlanadi. O'shaning uchun u namozning asoslariga tegishli ba'zi narsalar qolib ketganligi uchun gunohkor bo'ladi. Lekin namozni namoz bo'laveradi. Qasrni azimatmi ruxsatmi degan narsada ixtilof bor. Azimat bilan ruxsatni orasida farq bor. Ruxsat bu o'qsa ruxsat bo'ladi. O'qimasa misol uchun joiz bo'laveradi. Azimat bo'lsa bu qasd bu. Buni o'qishlik vojib hisoblanadi. Xullas buni istilohi kursal uzoqroq tafsiloti xulosa ya'ni sodda til bilan gapirganda musofir inson 4 rakatlik namozlarini qasr qilib 2 rakat qilib o'qiydi. 2 rakat. Bunda nima qilinadi desa,
Oysha onamizdan qilingan rivoyat bor. Asl namozga qaytiladi. Birinchi farz qilingan namoz 2 rakatdan bo'lgan. Birinchi farz qilingan namozlar 2 rakat, 2 rakat bo'lgan. Keyin muqimda 2 rakat keyingi rakat qo'shilgan. Shuning uchun keyingi 2 rakatda farzlarda zamsura qilinmaydi. Nimaga u keyin qo'shilgan u? Musofirga chiqishimiz bilan qasr namozi, ya'ni asl namozga qaytiladi. Men to'liq o'qiyveraman desa, Alloh subhanahu va taolo bergan sadaqani qabul qil degan Ibn Umar radhiyallohu Ibn Abbos radhiyallohu anhu. Alloh bergan sadaqatni qabul qil deganlar. Alloh bergan sadaqat buni o'qish kerak. Sunnatlar to'g'risida ham aljirabdi oxirgi zamon allomalarimizdan qo'shtirmoqchidagi. Nimaymiş? Payg'ambar alayhissalomdan faqat 2 dona sunnat o'qiganlarda rivoyat bor, bomdod bilan peshinda debdi. Sunnat o'qilmaydi debdi. Ha, rivoyat bor-u. Bomdod sunnati o'qilgani, peshinni sunnati o'qilgani, boshqa sunnatlarni boshqa rivoyatlardan bor ekan-ku rivoyat. Yana nima debdi gapni davomida? Safarda umuman nafil namoz o'qib bo'lmaydi, harom debdi. Yana gapni davomida nima degan? Sig'irlab eshitilyaptimi? Gapni davomida aytibdiki, faqat choshgoh namozini o'qiganlar rivoyat qilingan holat. Shuning uchun o'qilmaydi debdi. Bitta unga emas, ha? To'g'riga. To'g'ri. Endi shig'illamayaptimi? Xo'p. Axir o'sha choshgoh namozini rivoyat qilingani yetadi-ku, kifoya qiladi-ku. Kifoya qiladi-ku. Choshgoh namozini o'qiganlari, nafil namozini o'qiganlari, hojat namozlari o'qilishli istihora namozlari, tahoratdan keyin o'qiladigan namozlar, shukr uchun o'qiladi tahoratdan keyingi avvobin namozlari. Bular safarda mi, xabarda mi, imkoniyati bor odam namozni o'qiyveradi. To'g'ri ekan? To'g'ri yurib kelmayman. O'qiyveradi. Mirrahmat Quruqiy janoblari o'qimaydi debdilar. Bekorlarni 5000 tasini yebdilar. Musofirga chiqqan odam imkoniyati bo'lsa sunnatlarni o'qiyveradi. Faqat shuni yaxshi tushunish kerak, ravotib sunnatlar odatiy sunnatga aylanib qoladi, ya'ni ravotibligi yo'qoladi. Sunnatu rotiba, ya'ni doim o'qib yurgan sunnatlarga emas, imkon bo'lib qolsa o'qishlik, imkon bo'lmasa o'qimay ketaverishlikka aylanadi. Mutlaq o'qish harom degan odamlar noto'g'ri gapiradi. Dalillari quvvatli emas ularning. Illa bitta Ibn Abbosdan qilingan gapni keltirishadi. Sunnatni safarda o'qimaslik sunnat degan gap. Bu dalil emas bu. Bu mantiq bu. Payg'ambar alayhissalotu vasallamdan hozir roviy adashtirmasam Abu Musa Ash'aridan bo'lsa kerak, 15 marta safar qilganman deganlar, birortasida sunnatni tark qilmadilar deganlar. Mana shu rivoyatlar sunnat namozlarini imkon bo'lsa o'qishlikka dalolat qiladi. Imkon bo'lmasa to'g'ri ketaveradi. 2 rakat farz o'qiladi, sunnat o'qimasdan ketsa bo'ladi. Lekin buni o'zing o'qimasang, boshqa odamni ham o'qima deyishlikka hayo qilish kerak. Alloh bilan banda o'rtasida turib olib, "Men Allohning nomidan gapiryapman, o'qishing harom" deyishlik juda katta jur'at bu. Jur'at bu katta jur'at bu. Bunday jur'atni payg'ambar alayhissalotu vasallam ogohlantirganlar. Tahdid qilganlar. Bunaqa jur'at qilganlar jahannamga jur'at qilgan bo'lib qoladi deganlar. Shuning uchun bu o'zi nima deganini bilmayotgan makruhu tanziliy istilohlarni islomga kiritayotgan bunday odamlardan bitta jumlani to'g'ri tushunmaydigan, bitta matnni o'qib to'g'ri fahmlamaydigan bu odamlardan din o'rganilmaydi. Namozni yaxshi yangi o'rganayotgan birodarlarimizga, yaqinlarimiz inshaalloh tarqatarmiz. Buni tarqatishda, yetkazishlikda yordam qilinglar. Mana shunga o'xshagan odamlarga ro'baro bo'lib, ko'p odamlar miyasi ayniydi keyin. Dinni bilmaydi, shariatni bilmaydi, lekin shariat yana nima debdim, dindan gapirmayapman debdi. Namoz din emasmi? Namoz din emas. Namoz din. Namozdan gapirayotgan odam dindan gapirayotgan bo'ladi. Odamlarni
boshini aylantirma bratishka, bir rahmat aylantirma.